Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu aleyhi Resulillah. Sual verdiler. Taifatul Mansura kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerde kigen, nusret birilgen, kıyametke kadar perdavan buluyduken taife kim? Avalesi bu hadis bilen tanışsak. Bu hadis Sahih-i Bukhari'de, Sahih-i Müslim'de ve başka sunan kitaplarda kigen, sahihliğe ittifak kılıngan hadis. İmam Buhari hatta bu hadis hakkında bir bab ajratgan. Babu kavli nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem la tazalu taifetun min ümmeti zahirina alel haq ve hum ahlul ilmi. İmam Buhari şu bu babta ajrattılar. Aytadılar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözleri. Ümmetimden bir taifesi haq üstüde zahir bulup berdavan buladılar. Deyip İmam Buhari etediler ki ular kim dese bu kıyametke kadar nusret bilen berdavan bugün taife ular ahli ilimler durdugan. Ular ahli ilimler durdugan. Kigin şunda hadis hem rivayet kılışken o hadis ki hazır kirişemiz. Bana şu hadisini şerhede kigen ki İbn Hacer rahimehullah nakıl kigenler İmam Tirmizi'den İmam Tirmizi etkenler İmam Buhari'den şu hadis hakkında soradım dedi. Şimdi İmam Buhari ettiler ki men şeyhim Ali İbn-i Medini'den soragen ben dedi. Ali İbn-i Medini ettiler ki ular ashab-ı hadis doğru dediler. Ashab-ı hadis yani muhaddisler diyelim. Yine İmam Hakim sahih senet bilen İmam Ahmet'ten rivayet kıyarlar. İmam Ahmet etediler ki ular kim? Kıyametke kadar nusret bilen berdavan bugün taife kim Resulullah başarat birgen taife dese İmam Ahmet etkiler ki illem yekunu ahlel hadisi fela edri menhum. Agar ular muhaddisler bulmese başka kim min bilmemen digen. Yani şu ular muhaddisler digen. İmam Ahmet şuna kadar geller. Bu ulamalarını hadisteki kim nazarda tutulganlik haqidagi fikirleri. Hadisini o'ziga qarasak, shundan yana boshqa ma'nolar ham kelib chiqadi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Hadisni bir siyg'asi shuki, la yazalu ta'ifatun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrulloh va hum zahirun. Ummatimdan bir toifasi zohir bo'lib bardavom bo'ladilar. Hatta ki Allah'ın emri ularga kelgunga kadar ular zahir halde buladılar dediler. Bu hadisteki ümmetimden bir taifesi degenden ulamalar etişken ki nusret birilgen taifetul mansura bu ümmetinin bir kısmı buladı halas. Ve bu nusret birilgen taifeden bulmagan insanlar hemmes kagen kafirler buladı degenemez. Çünkü Resulullah hadiste la tazalu La yazalu taifetun min ummeti diyorlar. Ümmetimden bir taifesi, yani kagenlerim ümmet, fakat şu ümmetler içinden bir taifesi hak üstüde zahir buladı. Kagenler zahir bulalmasından yürüyüşü mümkün. Mumin Müslüman, lakin tuğyan aslıda, zulüm aslıda pinhane yürüyordu. Zahir bulup çıkalmaydı. Zahir bulup çıkalgenler yine, anışılar o taifetul mensuranı en zahir kurunuşu buladı. Ularga Allohning amri kelgunga qadar ular zohir bo'ladilar. Ya'niki g'olib ustun bo'ladilar. Hech kim ularga zarar bera olmaydi. La yadurruhum man khadalahum aw khalafahum deganlar. Ularda yordamsiz qoldirganlar ham va ularda xilof qilganlari ham ularga hech zarar tegmaydi. Ana bu hadisda Allohning amri kelgunga qadar ular shunday bo'lib bardavom bo'ladilar deganlar. Bu Allah'ın emri kegünge kadar degeneden bazı başka rivayetlerde kiyen La yazale emru hadihil umme mustaqimen hatta taqumas sa'a av hatta ya'tiye emrullah. Bu ümmet işi mustaqim bulup berdavan buladı ta ki kıyamet saati kayın bulgünge kadar degen. Goya ki kıyametke kadar unaki haktaki taife buladı degendik hazır mana çıkardı. Lekin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste etkiler ki Taqumu sa'atu ala şirarul halk
La taqumu sa'a illa ala shirari al-khalq. Qiyomat soati eng badbaxt yomon odamlar ustiga qoyim bo'ladi deganlar. Shuning uchun bu ikki hadis o'rtasini qanday jamlaymiz desa, bunda aytilganki, Alloh subhanahu va taolo qiyomatdan oldin bir shamol jo'natadi. Summa yab'asullohu rihan karihil misk. فَلَا تَتْرُكُ نَفْسًا فِي قَلْبِهِ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ إِيمَانٍ إِلَّا قَبَضَتْهُ ثُمَّ يَبْقَى شِرَرُ النَّاسِ عَلَيْهِمْ تَقُومُ السَّاعَةِ Başka bir hadiste ki yiyen, ben şu hadis falan cemlenerdi. Hani ki kıyametke kadar nusret belirledi degen taife, o taife şu zamanga kadar devam etedi ki bir şamal cönetedi Allah. Bu şamalinin hedi misk hedidek buladı. Şunda kalbide birer hardal danıçelik og'irlikda iymoni bo'lgan insonni qo'ymasdan hammasini bu shamol jonini olib ketadi deganlar. Ana bu toifatul mansura ham o'sha vaqtda tugaydi. Ana undan keyin eng badbaxt odamlar qoladi. Ular ustiga keyin qiyomat qoyim bo'ladi. Demak, hozir hadisda kelgan Allohning amri kelgunicha ular zohir bo'ladi degandan maqsad ana shu shamol kelgunicha. Qiyomat soati kelguniga qadar ular zohir bo'ladi degandan maqsad ularning o'zlarini soati kelgunicha, ya'ni o'sha shamol kelib ularning jonini olib ketguncha. Demak, toifatul mansura qiyomatga qadar bo'lmaydi. Chunki qiyomat eng badbaxt yomon insonlar ustiga qoyim bo'ladi. Toifatul mansura nusrat berilgan haq ustidagi bu zohir toifa Allohning amri kelguncha bardavom bo'ladi. Allohning amriki ana shu shamol kelib hamma musulmonlarning jonini olib ketguncha bardavom bo'ladi. Bu voqea albatta Iso alayhissalom tushib, Dajjal o'ldirilib, Ya'juj Majuj fitnalari mana shular voqealar o'tgandan keyin va Imom Mahdi boshchiligidagi xilofat davri o'tgandan keyin sodir bo'ladi. Bu davrga qadar mansur bo'lgan toifa, nusrat berilgan toifa bardavom bo'ladi. Ular tugab qolmaydi, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozirlarda zohir bo'lib bardavom bo'ladi deganlar. Ya'ni dushmanlar oldida oshkor bo'lib, hech ular pinhon yurmaydi. Zohir yuradilar. Demak, haq ahlini eng kuchli sifatlaridan biri dushman oldida zohir yurishlik. Mana shu insonlar kim haqda yo kim nohaqda ekanligini ajratib olishligining bir yo'li bo'ladi. Rasululloh bashorat bergan haq bilan bardavom bo'lgan toifa dushmanlar oldida ochiq o'zini ko'rsataladigan toifa bo'ladi. Ular yordamsiz tashalgan insonlarni yordamiga muhtoj bo'lmagan insonlar bo'ladi. Demak, bundan chiqadiki, qaysiki toifa kelib odamlardan yalinib yordam so'rab yurgan bo'lsa, bu toifa Rasululloh bizga bashorat bergan haq ustidagi qiyomatga qadar bardavom bo'ladigan, yordamsiz qoldirganlarning yordami ularga zarar qilmaydigan toifa emas. Qaysiki toifa ularga xilof qilgan odamlar oldida bo'yin egib qolaydigan bo'lsa, bu toifa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga bashorat bergan qiyomatga qadar haq ustida bardavom bo'ladigan xilof qilganlarning xilofi ularga zarar bermaydigan toifa emas. Bu toifa mutlaqo bo'yin egmaydigan toifa. Bu toifa xilof qilganlarning xilofi bilan ta'sirlanmaydigan va yana ularni yordamsiz qoldirganlarning yordamsizligi bilan ta'sirlanmaydigan toifa. Mana shuning uchun ham Imom Buxoriy bularni ahli ilmlar deyapti. Chunki bu sifat faqat ahli ilmlarda topiladi. Ya'ni matonat bilan e'tiqodda sobit bo'lib tura bilishlik ahli ilm, ahli hadis bo'lgan insonlarda topiladi. Boshqa sifatlarga ega bo'lgan mu'minlar bu fitnalar vaqtida dosh bera olmaydi. Butun ummat ularga qarshi bo'lsa dosh bera olmaydi. Butun ummat ularni yordamsiz tashlab qo'ysa, ularga shikoyat qilib qo'yadi, nolib qo'yadi. Allohga nolishlik o'rniga o'sha uni yordamsiz tashlab qo'yganlarga malomat qilib tosh otib o'shalarga nolib qo'yadi. Ana bu Rasululloh bashorat bergan toifa emasligining alomati bo'ladi. Shuning uchun ham Imom Buxoriy, Imom Ahmad, hadis imomlari imomi bo'lgan Ali ibn al-Madini bular hammalari ular ahli ilm deyaptilar. Agar ahli ilmlar bo'lmasa boshqa ular kimligini bilmaymiz deyaptilar. Chunki haq ustida buncha vaqt turib berishlik ilmsizlik bilan bo'lmaydi. To'g'ri, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ba'zi boshqa rivoyatlarda aytganlarki, yuqotiluna ala abwabi Dimashq. Ular Damashq eshiklari oldida jang qiladilar deganlar.
Boshqa bir hadisda aytganlarki, yuqotiluna ala abwabi baytil maqdis. Ular baytil maqdis eshiklari oldida jang qiladi deganlar. Yoki boshqa rivoyatda aytganlarki, vahum bisham. Ular shomda bo'ladi deganlar. Mana bu hadislar hammasi dalolat qiladiki, yuqoridagi imomlarni Imom Ahmad, Imom Ali ibn al-Madini va Imom Buxoriylar aytganlaridek ahli ilmligiga qo'shimcha ravishda ular ahli jihad bo'ladi. Ular ilm bilan jihad qiladigan toifa bo'ladi. Shundan biz bilamizki, qaysiki toifa ilm olsa, lekin jihad yo'q desa bu toifatul mansur emas. Qaysiki toifa jihad qilsa, lekin faqat johillik bilan jihad qilsa, ko'rkurona jihad qilsa, ahli ilmlarni inobatga olmasa, bu toifa ham Rasululloh bashorat bergan toifa emas. Biz o'tmishimizdagi imomlar fahmi bilan bu hadisni tushunamiz. Imomlarimiz uni ahli ilm deb qaytladi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni ahli jihad deb bashorat berdilar. Mana bu bildiradiki, ular ahli ilm va ahli jihad bo'ladi. Ahli ilm va ahli jihad bo'ladi. Shunchaki jihad ahli hammas, shunchaki ilm ahli hammas. Va ularning aksari Shomda bo'ladi. Shom deganda ham xossatan Damashq va Baytul Maqdis yerlarida bo'ladi. Bu Isa alayhisalom tushib, Isa alayhisalom Imom Mahdi bilan birgalikda Dajjolga qarshi urush qilgan zamonda bo'ladi. Ya'ni ana o'shanda xossatan o'sha yerda ana bu Mansura bo'lgan toifa ko'rinadi. Undan oldin ular yerning boshqa qismlarida ham bo'lishligi mumkin. Bu faqat o'sha Isa alayhisalom zamonida va o'kishining zamoniga yaqin bo'lgan zamonlarda Baytul Maqdis xossatan Shom yerlariga ana shu Baytul Maqdis yerlariga misol tariqasida aytilgan. Endi ularni Imom Navoiy bir sifatlab aytganlarki, yajuzu an takuna ta'ifatu jama'atan muta'addida min anwa'il mu'minin. Imom Navoiy aytadilar. Bu qiyomatga qadar mansub bo'lgan, nusrat berilgan toifa mu'minlar ichida har joyda tarqalgan, har xil jamoatlarda tarqalgan toifalar bo'lishligi ham mumkin dedilar. Ya'ni faqat Baytul Maqdisda deyilganligi yerning boshqa bir o'lkasida ular yo'q degani emas. Ular yana har xil sifatlarda bo'lishi mumkin dedilar. Ma bayna shuja'in va basirin bil harbi va faqihin va muhaddisin va mufassirin va qoimin bil amri bil ma'rufi va nahyi anil munkari va zahidin va abidin. Imom Navoiy aytadilarki, ularning ba'zisi shijoatlik jang uslublarini biluvchi bo'lsa, ba'zilari faqih, muhaddis, mufassir bo'ladi dedilar. Ba'zilari amri ma'ruf, nahyi munkar qiladi dedilar. Ba'zilari esa zohid va obid bo'ladi dedilar. Ya'ni hammasi jang qiladi degani emas. Ular mana shunaqa sifatlarga ega bo'lgan, lekin e'tiqodda hammasi dushmanlarga qarshi bo'yin egmaydigan toifa bo'ladi. Zohidi bo'lsin, obidi bo'lsin. Amr ma'ruf qiluvchi, nahyi munkar qiluvchisi bo'lsin. Faqihi, muhaddisi, mufassiri bo'lsin. Jang ishlarini biladigan shijoatli mujohidi bo'lsin. Bular hammasini bir jamlab turadigan sifat bo'ladi. Ular dushman oldida bo'yin egmaydilar. Ularni yordamsiz tashlab qo'ygan boshqa jamoatlar oldida bo'yin egmaydilar. Ana shu ularni jamlab turuvchi bir sifat bo'ladi. Bu sifat har biri bir odamda jamlanmasligi mumkin dedilar. Va bu sifat hammasi bir shahardagi mu'minlarda jamlanadi degani hammas dedilar. Ya'ni bu bilan insonlar bir hukm qolmasligi kerak. Faqat Baytul Maqdisdagi insonlar yoki faqat Damashqdagi insonlargina toifatul mansura ekan, yerning boshqa qismidagi insonlar ular go'yoki adashgan toifalar ekan degan gapni o'ylamaslik kerak deb Imom Navoiy shunaqa sharhlaganlar. Ular yerning har xil tomonlarida bo'lishi mumkin dedilar. Va yer birin-ketin ulardan xoli bo'lib boradi dedilar. Toki ulardan keyin oxir oqibat bir firqa qoladi, o'sha Shomdagina qoladi u firqa. Ya'ni xos Shomda deganda ham Baytul Maqdisdagina qoladi. Bu o'sha Iso alayhissalom davrida bo'ladi. Yerning qolgan qismidan u ahli haq yo'qolib borib, faqat Shomdagina ana shu Alloh nusrat bergan toifa qoladi. Bunga o'xshash Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Inna Alloha yab'atsu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu laha dinaha." Alloh taolo bu ummatga
har 100 yilning boshida dinini yangilab beradigan bir kishi jo'natadi deydilar. Ya'niki bir mujaddid jo'natadi. Ummat dini yimiriladi. Zaman o'tgan sari insonlarda din diyonat yo'qolib boradi. Alloh rahim qilib payg'ambar alayhisalomdan keyin payg'ambar bo'lmasa ham, lekin har 100 yilning boshida insonlarga shu yo'qolgan dinini yangilab beradigan yangi bir mujaddid odam jo'natadi. Bu mujaddid kim bo'ladi? Ibn Hajar rahimahulloh aytadilarki, bu mujaddid har 100 yilning boshida bitta keladi degani butun yer yuziga bitta keladi degani emas deydi. Balki bu yuqoridagi toifatul mansuriga o'xshagan bo'ladi. Ya'niki qayerda odamlar muhtoj bo'lsa, o'sha odamlarning ehtiyojiga qarab Alloh subhanahu va taolo ularga dinini yangilab beradigan bir odamni jo'natadi. Va qayerki bir mintaqada odamlar bu toifatul mansurani qaysiki sifatiga ega bo'lgan kishisiga muhtoj bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo o'sha yerga u sifatga ega bo'lgan mujaddidni jo'natib beraveradi. Ya'ni bir mintaqadagi odamlar masalan faqih mujaddidga muhtoj. Alloh subhanahu va taolo u yerga faqih mujaddidni jo'natib beradi. Bir faqadagi bir mintaqadagi insonlar mujohid mujaddidga muhtoj bo'ladi. Ana shunda Alloh subhanahu va taolo ularga mujohid mujaddidni jo'natib beradi. Bir firqadagi insonlar, bir yurtlardagi insonlar mufassir mujaddidga muhtoj bo'ladi. Shunda Alloh subhanahu va taolo ularga mufassir mujaddidni jo'natib beradi. Nihoyatda nodir holatki, Alloh subhanahu va taolo bu sifatlarni at-toifatul mansurada hammasida topiladigan sifatlarni bir shaxsda jamlashligi. Hatto Ibn Hajar rahimahulloh aytganlarki, bu faqat Umar ibn Abdul Azizdagina da'vo qilinishi mumkin degan. Toifatul mansurani butun bir toifani hamma xislatini jamlagan odam bu faqat Umar ibn Abdul Azizda da'vo qilinishi mumkin degan. Chunki u kishi ham amr ma'ruf nahy munkar qiluvchi edi. Ham xalifa, adolatlik xalifa edi. Ham mufassir edi. Ham muhaddis edi. Ham faqih edi. Ham zohid edi. Ham obid edi. Bunaqangi inson boshqa biror kishida deyarli topilmagan. Toifatul mansurani hamma xislati bir odamda jamlanganligi boshqa biror kishida topilishi qiyin deydilar. Hattoki Imom Shofiyidek kishilarni Ibn Hajar rahimahulloh aytganlarki, u kishini biz chiroyli sifatlar bilan sifatlaymiz. Muhaddis, faqih, mufassir degan sifatlar bilan sifatlaymiz, lekin u kishida adolatlik xalifa, jihad ishini qoyim qilishlik degan sifatlar yo'q edi degan. Shuning uchun hattoki Imom Shofiyidek kishida ham bu sifatlar hammasi bir vaqtda jamlanmagan deydi. Mana bu demak nodir holat. Hech kim kelib bu holatni o'zida yoki hozirgi zamondagi bir shaxsda da'vo qilishga haqqi yo'q shuning uchun. Muhaddad oshish deyiladi. Bir insonni mana shu sifatlarda toifatul mansurani hamma sifatini senda bor deb da'vo qilish haddan oshish deyiladi. Ibn Hajar rahimahulloh aytayaptilarki, bu sifat hattoki Imom Shofiyda ham topilmagan deyap. Umar ibn Abdul Azizdek odamlarda topilgan. Ana bu demak, har 100 yilning boshida Alloh shunaqangi har insonlar o'zi muhtoj bo'lgan sifatga kerak bo'lgan nuqtasiga Alloh subhanahu taolo urg'u berib, o'sha toifadagi insonlarni jo'natib beradi. Masalan, hozirgi zamonda hadis ilmidagi mujaddid olimlardan deyiladi bir kishini. Bu to'g'ri, hadis ilmidagi mujaddid deyiladi. Yoki masalan, Muhammad ibn Ahobni mujaddid olimlardan deyiladi. Bu to'g'ri, u kishi aqida ilmida mujaddid olimlardan. Yoki boshqa bir kishini masalan, tafsir ilmida mujaddid olimlardan deyiladi. Bu to'g'ri, u kishi tafsir ilmida. Yoki boshqa bir kishini ummatga jihad ilmini yoki jihad o'zi nima ekanligini yangilab bergan inson deyiladi. Mana buni jihad ilmidagi jihad bo'limidagi mujaddid deyiladi. Bir shaxsda butun yer yuzini yangilayotgan sifat hozirgi kunda topilishligi qiyin. Faqat bu endi Alloh tafazidan cheklab bo'lmaydi. Ehtimol chiqishligi ham mumkin, lekin biz aniq bilganimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashorat berganlaridek 12 Qurayshiy xalifalarining eng oxirgisi Imom Mahdiyda ana shu sifatlar eng oxirgi topiladigan kishi bo'ladi. U kishida ana shu sifatlar hammasi topiladi. Xuddiki mana bu Umar ibn Abdul Azizda topilganidek. Bu 12 xalifani eng oxirgisi Imom Mahdiy bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek: "Lan yabraha hadal amr
قائما ما ولي عليها 12 خليفة كلهم من قريش أو كما قال صلى الله عليه وسلم دين إشي بردوان بولب دوام اتدي ما دامي كي بو دينجا اون اكتا خليفة قائم بوسا ديگرلر ولر همسو قريشتن بولده ديگرلر ولردن اون اكينتسي ولمالر اتفاق اگن كي اين آخرگسي امام مهدي بولد ولردن بره عمر بن عبدالعزيز وين ولردن خلفاء الراشدينلر همسي وشلردن حسابلنادي Hadisning qisqacha ma'nosi ana shu bo'ladi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haqq yuqatiluna alal haqq la yadurruhum man khadalahum aw khalafahum hatta ya'ti amrulloh wa hum bisham aw wa hum bi abwabi baytil maqdis aw wa hum bi abwabi dimashq. Mana shu hadisni har xil yo'llardan jamlangan lafzi bo'ladi. Ummatimdan bir toifasi haq ustida zohir bo'lib bardavom bo'ladilar. Haq ustida dushmanlarga jang qiladilar. Ular Shom Damashq eshiklarida, ular Baytul Maqdis eshiklarida deydilar. Allohning amri kelgunga qadar ular din ustida zohir bo'lib bardavom bo'ladilar. Ularga xilof qilganlar ularga zarar qilmaydi va ularni yordamsiz tashlaganlar ularga zarar qilmaydi deganlar hadisning qisqacha sharhi mana shu والله أعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك